qanchadir miqdorda go'shtdan yoki qiymadan tayyorlagandir bu burgerni deb o'ylaysizmi? Hech qanaqasiga. Bu oddiygina baqlajondan tayyorlangan burger. Qanaqa qilib tayyorlasa bo'larkin? Baqlajondan ham shunaqa chiroyli kotlet ko'rinishida burger tayyorlasa bo'ladi deb o'ylasangiz, bu videoni oxirigacha ko'ring. Bitta mehnatimga like bosib qo'ying. Birinchi bo'lib baqlajonni po'stlog'ini archib olib, yaxshilab namakob suvga bo'ktirib qo'yishdan boshlaysizlar. Agar sizlar ham menga o'xshab ovqat, salat, shirinliklar pishirishga qiziqsanglar, lekin qilolmasanglar, men sahifamga obuna bo'linglar, chunki men ham hech qanaqa pazandachilik kurslarida o'qimayman. Shunchaki taniqli food blogerlarning profillaridan kuzatib, retseptlarni yaxshilab ko'rib, keyin tayyorlayman. Hech qanaqa kurslarda o'rganmaganman bu ovqatlarni. Demak, sizlar ham bitta ko'rib, video orqali tayyorlasanglar bo'ladi. Hech qanaqa narsani bilmaydigan qizlar ham bunchalik tushuntirilgan videoda menimcha hammanikiga o'xshab chiqsa kerak. Suzib olgan baqlajoninglarni endi chopperda xohlasanglar мясорубкада chiqarib olib, suvini yaxshilab chiqarib ezib olasizlar. Shunaqa holga kelgan massaga bir dona tuxum, 2 osh qoshiqda un solib yaxshilab aralashtirib, gazda qovurib olasizlar. Kotlet holda bo'lishi kerak. Shunda yaxshilab qovursanglar, xuddi go'sht yoki qiymadan tayyorlangan kotletdek burgerlar bo'lib chiqadi. Orasiga pomidor, badring, karam, chesnok, ko'katlarni yaxshilab chiroyli o'zingizlarning didinglarga qarab to'g'rab olasizlar. Keyin ketma-ketlikda xuddi burger shaklida terib chiqsanglar, sizlarga aytgan retseptim tappa tayyor.
Sizlarga aytayotgan baqlajonli burger retseptim tayyor. Agar yoqqan bo'lsa, nimanidir o'rgangan bo'lsanglar, bitta like bosib qo'yinglar. Shuncha mehnatimga xursand bo'laman. Agarda sizlar qanaqadir qiynalayotgan taom yoki qiziqtirayotgan savolinglar bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Qo'ldan kelgancha harakat qilaman shu videoni qo'yishga.